Bugun biz sizga dunyoning 7 mo'jizalaridan biri piramidalar haqida yoki shulardan yana biri Toj Mahal haqida gapirmoqchi emasmiz, balki siz bilmagan boshqa 7 mo'jiza haqida aytib bermoqchimiz. Agar joylashib olgan bo'lsangiz, unda boshladik. Super Kamiokande. Bu Yaponiyada neytronni aniqlash uchun qurilgan ulkan yerosti suv zaxirasidir. Ushbu suv botim bo'lakchalari fiziklar ta'kidlashicha doimiy ravishda koinot bo'ylab uchib yuradi. Ular boshqa modda bilan o'zaro aloqada bo'lmaydi. Ular shunchaki uning ichidan o'tib ketadi. Ammo neytron suv molekulasining orasidan o'tayotganida yorug'likning chaqnashi kuzatiladi. U shunchalik kuchsizki, uni ko'rish uchun 50 ming tonna tozalangan suv va son sanoqsiz fotoko'paytirgichli quvurlardan iborat zaxira kerak bo'ladi. Ushbu inshoot neytron mavjudligini 1998-yildayoq isbotlangan bo'lsa-da, uni bugungi kunda ham koinot tarixi va evolyutsiyani o'rganishda ishlatishmoqda. Dubai Mall. Dunyodagi eng baland minora Burj Xalifaning yonginasida dunyodagi eng katta savdo markazi Dubai Mall joylashgan. U naq 1200 ta do'konni o'z ichiga oladi. U 5 yulduzli mehmonxona, yemakxonalar, akvarium, favoralar shousi, ko'ngilochar bog', xokkey uchun yaxmalakni o'z ichiga oladi. Dubai Mallning umumiy maydoni 1 million kvadrat metrdan oshadi. Bu esa 2 ta Vatikan maydoni bilan teng demakdir. Bazilika Tsisternasi. Inshoot eramizning 532-yilida Istanbulda katta saroy suvini saqlash uchun qurilgan, so'ng u haqida unutib yuborilgan. 1545-yilda esa fransiyalik Peter Gillius mahalliy fuqarolar o'z yerto'laridagi teshiklar orqali chelaklab suv olayotganini ko'rgach, ushbu inshootni qayta kashf qiladi. U yerda hozirgacha ham baliqlar suzib yuradi. Shohchiroq masjidi. Shohchiroq masjidi Eronda joylashgan bo'lib, uning ichki devorlariga rangli shisha va ko'zgu bo'laklardan qadama naqsh solingan. Ular kumush rang yashil bezakni hosil qilib, tashrifchilarga Zumrad shahriga tushib qolgandek hissiyotni uyg'otadi. 16-asrda Toshxotin ismli malika inshootni yangilashga qaror qilgach, Shohchiroq muhim ziyoratgohga aylangan. Tropik orollar kurorti. Germaniyadagi eng katta tropik olam deb ataluvchi bu angarga ozodlik haykali, Eiffel minorasi, Potsdam maydonini sig'dirish mumkin. Ammo buning o'rniga bu yerda ichki plyajlar, lagunalar, yomg'irli o'rmonlar, golf maydonchalari hamda quyosh chiqishi va botishini aks ettiradigan ulkan ekran mavjud. Bulardan tashqari yana bu yerda sartaroshxona, solyariy, tatu salon va Yevropadagi eng katta spa salon joylashgan. Jenna masjidi. Qadimiy bo'lgan bu masjid loy suvog'idan barpo bo'lgan dunyodagi eng katta masjid hisoblanadi. 1988-yilda masjid qadimiy yodgorlik sifatida UNESCO jahon merosi ro'yxatiga kiritiladi. Ayni paytda masjid sayyohlar uchun yopilgan. Uning yopilishiga sabab 1996-yilda Voyage jurnali uchun masjid devorlari yonida ochiq suratlarga tushganlari deb hisoblanadi. Va nihoyat 7-mo'jiza Fort Kumbalgar qal'asi. Bu qal'a juda mustahkam qalin devorlar bilan o'ralgan. Bir qarashda Buyuk Xitoy devorini eslatadigan bu devorlar aslida Hind devorlaridir. Devorning uzunligi 36 kilometrni tashkil qiladi. Eni esa ba'zi joylari 8 metrga yetadi. Qadimda bu devorni dushmanlardan himoya qilgani uchun o'lim qo'riqchisi deb atashgan. 16-asrda qurilgan bu devor qancha urushni ko'rganligiga qaramay, hozirgacha biror joyi buzilmas saqlanib qolgan. Hozircha shulardan iborat edi. O'zingizga ozgina bo'lsa ham foydali ma'lumot olgan bo'lsangiz, biz bundan juda xursandmiz. Agar video yoqqan bo'lsa, laykni bosing. O'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, o'z fikringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Bizning qiziqarli ma'lumotlarimizni o'tkazib yubormay desangiz, bizning kanalga obuna bo'ling. Keyingi dasturimizda uchrashguncha xayr salomat bo'ling.